Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva-Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon va qulay hamda 100% ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Qadim-qadim zamonda Xitoyning mo'jaz qishloqlaridan birida bir yigit yashar ekan. Unga 36 yoshida juda boyib ketishini bashorat qilishibdi. Yigitning ota-onasi va butun qishloq ahli bu xabardan g'oyat suyunishibdi. Yigitning ota-bobolari bog'bon o'tgan ekanlar, lekin u hech bir hunar o'rganmabdi. Kuch va vaqt sarflab nima qilaman? Axir baribir boyib ketaman-ku. Umrini shu tarzda ota-onasining qaramog'ida o'tkazaveribdi. Vaqt soati yetib, yigitning ota-onasi vafot etishibdi. Yigit ajdodlaridan meros bo'lib kelayotgan uy va bog'ni sotibdi. O'zi qishloq chetidagi omonat hujrada yashab yuribdi. Qishloq aholisi uni boqibdi. Hademay u boyib ketadi, qishloqqa foydasi tegar deb o'ylashibdi. Shu tariqa bashorat qilingan vaqt yetib kelibdi. Yigit 36 yoshga to'libdi. Lekin boylikdan darak yo'qmiş. Qo'shnilar noli boshlashibdi. Uni ortiq boqishni istashmasmiş. Boy bo'lish kerak bo'lgan kishi meva tergani o'rmonga boribdi. Bir dona ham meva topa olmabdi. Tarvuzi qo'ltig'idan tushib, ortiga qaytayotgan ekan, yo'lda katta chuqurga tushib ketibdi. Chuqurdan chiqish uchun zinachalar kovlasa kifoya edi. Lekin shunga ham erinib qishloqdagi dehqonlar o'tgunicha o'tiraveribdi. Ularning yordamida chuqurdan bazo'r chiqib olganidan keyin hujrasiga kelib, joyiga yotibdi va vafot etibdi. Xitoylikning ruhi osmonga chiqishi bilan yaratganga e'tiroz bildiribdi. Sarosima boshlanibdi. Taqdirlar kitobiga qarassa, haqiqatan ham xitoylik kishi 36 yoshida katta boylikka ega bo'lish kerak edi. G'aznachini chaqirishibdi. Ha, xuddi shunday, debdi g'aznachi. Boylik joyida turibdi. Muammo oluvchi bilan bog'liq. Boylikni berish muddati yetganida biz bu kishini bog'bonlar orasidan izladik. Uzoq izladik, lekin topa olmadik. Keyin harbiylar, olimlar, dehqonlar orasidan qidirdik. Hech qayerda yo'q. Ota-onasining uyiga bordik, ammo uni topmadik. Uyda boshqa kishilar yasharkan. Qidirib-qidirib o'rmondan topdik. Yo'ldagi chuqurga boylikni tashlab qo'ydik. Biroz qazisa bo'ldi edi. Yana ish yurishmadi. Keyin hujrasiga borgandik, kechikib qolibmiz. Shunday qilib, Xitoylikka boylik nasib etmadi, deb javob beribdi g'aznachi.